Shifokor Ahmad Alamar suriyalik muhojir. Hozirda u Manchesterdagi Royal Oldham shifoxonasida ishlaydi. Ahmad bu yerga qattiq yo'tal bilan kelgan bemordan xabar olmoqda. Ahmad Britaniyaga 2014-yil oilasi bilan birga tinch hayot istab kelgandi. O'zi bilan u bebaho kasbini ham olib kelgan. Ahmadning borligi shifoxonadagi boshqa shifokorlar ishini yengillashtiradi. Idlibda katta sondagi urush jabrdiydalariga xizmat ko'rsatgan Ahmad hamkasblariga ruhiy dastak ham beradi. During these difficult times in Syria. Suriyadagi og'ir vaziyatlarda men ruhiy qiyinchilikni qanday yengish kerakligini, o'zimni boshqarishni o'rgandim. Covid pandemiyasi boshlanarkan bu oson kechmasligini angladim. Chunki hech kim bu kabi holatlarni boshidan kechirmagan. Because nobody have ever had similar experience. Here you're struck by the connectedness of our world. Bu yerda dunyolarimiz bir-biriga qanchalar bog'lanib ketganidan hayratga tushasiz. Suriyalik shifokor Britaniyada COVID-ga qarshi kurashmoqda. Ayni paytda esa bu shifoxonada Britaniya va urushlardan vayron Suriya o'rtasidagi farqni ham yaqqol ko'rish mumkin. Bugunda Suriya sog'liqni saqlash markazlari yarmidan ko'pi vayron etilgan yoda shikastlangan. Shifoxonalar tuzum va uning ittifoqchisi Rossiya tarafidan nishonga olingan. Rangli qalpoqcha kiyib olgan britaniyalik shifokor David Nott qamal ostida qolgan Idlibdagi suriyalik shifokorlarni tayyorgarlikdan o'tkazgan edi. Bu mening ko'nglimni vayron qilgandi. Chunki bugunda millionlab odamlar qochqinga aylangan. Ular uylariga qaytishni istashadi, ammo qo'rqishadi. Odamlar hamon ushbu dahshat ichida yashashmoqda. Ahmad bu yerda tinch hayot va o'zi sevgan ishini topgan. Ammo uyini sog'inadi. Suriya hukumat qudratda ekan, qaytish hali imkonsiz ekanini ham biladi. Doctor, what do you miss? Nimani ko'proq sog'inasiz? My family actually. Oilamni, do'stlarimni va shahrimni. Yana qaytib borishingizga ishonasizmi? I can go back there. Men qaytishim mumkin, ammo u yerda ko'rishim mumkin bo'lgan hech kim yo'q. Ba'zan shunday o'ylayman. So that sometimes I think in this way. Ortiq o'z vataniga yordam bera olmaydigan shifokor bugun bu yerda insonlar hayotini saqlab qolmoqda. May I see your hand please? Bu Britaniyaning qo'lga kiritgan boyligi, ammo Suriyaning fojiasidir.